Salom, hurmatli muxlis. Valyuta kurslari YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Tezkor xabar: O'zbekiston Respublikasi Sanoat qurilish banki bugungi valyuta kurslarini e'lon qildi. Unga ko'ra, 1 AQSh dollari 10.880 so'mni, 1 yevro esa 11.700 so'mni, 1 Rossiya rubli esa 204 so'mni tashkil etmoqda.